Paxtakor. Paxtakor bilan Paxtakor Jdanov. Nurafshon, ha? Nurafshon Paxtakor. Ana oldi. Ana bugun Shodoro. Sherosh vodida sher Nuron. Chaqiraymi o'zimiz ham qo'shilamiz. Ey, ey, Paxtakor! Umajon bezan, Umajon. Ey Umajon. Umajon. Buradan biz bir tane kop qo'shilmaydi. Bular ham yomon emas, Paxtakor ham. Rahmon Ali. Rahmon Ali. O'tiring. O'tiradi. Ne'matullo. Sharofiddin Muqim. Sharof bilan ikkalang kalangni oldi. Oley Sharof. Qudratullo. Qarinni ishtiradi. Berga o'z bosasizlar buni 50 ming. Yo'qsan Abdug'afur. Abu Tobillo. Paxtakor bozi ku. Yaxshi o'ynadik. O, rafti Umajon guzashdi. Biroq qativa qo'sha Sherosh va yo'q. Ne tayyorlagan-da? Balachilarni ham oling, she'r aytib o'ting. Знаешь, Akay mavara. Ha Paxtakor, давай! Xayrillo Hamidov bo'lsa ham gol so'rayapti muxlislar deydi. Zo'r bo'ldi, balachilar Hamza zo'r bo'ldi. Bu qani Sobir? Bachcha ha, bachcha. Sherga, sherga. Sherga, sherga. Moshinga ketib, keldi-ku moshinga. Ha, bachalarga qo'shib qo'y, bu ham achsin. Qara gol. O, gol abi. Gol! Gol! Bitta yaxshi o'sire. O'zini qo'ydi ekanlar. Hey, Paxtakor. Bitta yaxshi. Mana ham o'qda. O'zi da shu. Mana hammi? Olamiz. Burchakka urdi, ololmadi. Varata ham bilmay qoldi. O'yini bo'lsa ular uni olsa Yo'lbey. Zontikni oldi hozir bilan joyingga. Qo'y, qo'y zontikni, ey. Kecha shuni ichiladi. Paxtakor jomejinxonada yaxshi. Qaytgan. Achchi. Qanday yutdi? Gol, gol, gol! Kim kim tegishma o'g'lim? Tegma. Shokir aka qo'shib. Voy sudya nikah. Umarjon Sadi, Umarjon. Umad, Umad. Kim o'tir o'g'lim? Mana bu tomonimga o't. Ko'rinasan. Umidam zo'r bozma jenifam. Cristianko. Mana. Yazdanlaring ham tepibdi-ku. Da. Kim qo'shilma. Hozir zaryadga qo'yibdi Hamid akang, telefonini beramiz. Jim o'tir faqat. Ha, Hamid? Jim o'tirsa berasanmi? Bugun bir qadamda giraman. Mana shu o'q qayerdanmi mana bu o'q? Fido? Mana shu kimdi shu? Mana bu. Vijdonovdanmi shu bakam? Mana bu o'qlar. Mana mana bu. Umidam zo'r o'ynagan ekan. Umid zo'r bozdirib. Pas verme yo'qda. Hamid chaqir ana, qaq ketib. Ey Umid! Umid! Gol! Gol! 20 minutdanmi? 25. 5 minut. 5 minut. Qo'shma sherga ham 5 minut. 5 minutdan. O'sha tirog'idan beri bir yarim. 25 minut o'ynaymiz sizlar ana. 50 minutda 25. Talchok bo'libdi. O'yinchilari o'tmaydi, hech kim o'tmaydi. Biznikilar o'tib haligi to'p boradi. Nima bo'ldi? Kirib ketdimi o'zi? Bu. Offside bo'ldi, offside. Qani tushunmaydi, Yakub. Qaysi mana bilanmi? Ha. Mana bu yon bilan. Shunaqa tepayotgan ko'p ekan, ha? Ey, Kijon. Ijash лайк. Инам иҷа исто. Не, не, қафо накун, пасай. Чӣ шуд вайда? Ягон куна гаром. Soğuk ketdi. Hı? Xunuk guzasht. Outdan offside bo'lmaydi, Jens. Offside emas abi. Nimaga bo'ladi? 100% bo'ladi outdan. Outdan yo'q. Outdan bo'lmaydimi, Ibrahim aka? Offside'ga chiqsa bo'lmaydimi? Yo'q. Shu gol. Shu bachcha bo'yni uradi. Kimdi shu varata bu? Hiç gözünü görmesin. Barzani. Luka. Ya udardan çok Як ему 16 дыр намедурям. Mana shu stadion normal, ha? Mikroniki ham katta. O'zimizniki kichkina. Hurmatli emas, u. Yakın tane tamam ama şa. Kimni mana abi? En şapka mana qara. Bu mullon o'g'li bo'lsa kerak. Nevarasi. Nima? Ha, shara. Mana bu bo'lisi bilan ana nari qizil-ku. Bu ham shulardan. Yomon turar ekan o'sha bolaning. Tez ekan. А, чува? Чува atarotishka? Arkasiga men turibman, u galovda. Volleybol ham bo'ldi. Ha. O'ynash sudya yomon ekan, voleybolga darrov qizil berar ekan. Jagaz miskov berma shunga qizilni. Voleybolga ham zadeshka bilan to'xtatdi. Sudya basyor bir hafta ya. Kim to'xtatadi? Sen to'xtata olmaysan. Keling mana siz bu. Ey yo'q, keling mana Osmonga kelaman to'xtat. Sal mendan chap. Davay mana to'xtat. Keling mana shu to'pni yana olib kelaman men Osmonga kelib oyog'imni to'xtatib. Amin. Bergan bizga to'xtatayotgan bu ichimizga zuhish. Qizil beradi, ushlaysiz. Yo'q, to'xtatish yo'q. Qarang, oyog'ini shuni olib berib, shuni tortib. Bunday tortgani oyog'ini usti bilan olyapti, oyog'ini usti bilan. Yo'q, oyog'ini usti bilan o'ziga tortib oladi, bu to'xtaydi. Bu ham sharmanda. Pasaki bezi shu yerga kiradi. To'xtatish yo'q. Qiyin to'xtatish, uch atib. Ana shu zo'r o'ynar ekan, unaqa dilingni qarang yana. Qo'li 300 kilo. Ha, u kecha ko'p edi. Nima qildi? 3 minut qo'shdimi? Ya yakın, da yakın deniz gele kuzuna kadar. 5 minut добавить короче. 5 minut. Ne? Qaysidan? Semizdan? Tez tez. Nima? To'p bilan qovib qochib o'tib ketadi yo'q ko'cha. Qanday qara, yelka bilan qanday to'xtatdi, qani? O'tlab shishlaydi, bu shunday bo'libdi. Zokirda jiyan emasmi shu? Qaysi Zokir? Tatar. Ha? Zokir Tatarda jiyan emasmi? Kim? Islomiy Xeshi. Mumkin. Shu dedam o'ynayapti mana bu narixda. Dara qizil beradi. So'qishda qancha odam so'kdi? Quchilib qoldi-da. Uni yana ariqina boku. Qaysi? Mana mana. Mana mana bu. So'qishga shu boshqa kirib o'yna desak ham o'ynamaydi. Qaysisi? Shu Ushanjan. Ha? Sobir! Ey Sobir! Qani, qalqib ketdi. Ey shaq ketdi. Bitta gol bo'lsa. Mana bu ahmoq. Oh. Oyog'i yetsa gol edi. Yetti ham o'yin bo'ladi, ha, shekilli. Bugun to'xtamaydi. Hozir yana bitta o'yin bo'ladi bo'lsa-da bundan keyin. Ikki bilan qayerdir qolgan deyotdik. 5 ta komanda qoldi. 5 bo'ldi. O'sha 5:30 gacha o'zi bu tugaydi. O'zi shu bilan vaqt qolmaydi. Ha, boshqa bo'lmaydi o'yin. Boshqa bo'lmaydi, uspet qilmaydi bugun. 7 tugar ekan. 7 endi. 7 yana yo'q. Nima bo'ladi egarga? Shuni finalimi? Shu o'yinni finalimi? Zo'r ekan. Inshaalloh egar boramiz. Bunda shu endi shu harakat sana shu chapa yutsa, dang'araga bo'lib o'xshaydi. Chapa yutsa pul qolish kerak-da. Oh. Berga bizni bajarib o'sha uradi. Hamma kang malo derim unda. Kawa kawa kawa. Kimdi u? Hayda Jamshid, Jamshid rafta bo'lgan. Usmon ketdi, Usmon. Nare yotish girifti. Tiydi, tuyo hakka to'g'ri. Shuni qarang. Uni korpusda tamom, korpusdan qismaylaydi. Bir uradi. Urdi. Gol! Bitta baqirayli, bir cho'tki. Ha. Yo'qmi? Hey! Ha, Jasurning mashinini ko'r, shuning ichiga kirgan mumkin. Ha, tikoboku transformator orqasiga. O'shami? Ha, o'sha yerga ekan, bo'ldi. Koni ko'rdingizmi? Ha, shu yerdan turib olib videoga olaman, qara. To'rtta bo'ladimi? Xira bo'ladi-da tortgandan keyin. Bularga yo'q nima lupa. Bo'yi xiralashadi tortdi. 2-0 bo'ldimi? Vaqt tugadi. 2-0. Birinchi taym tugadi. Barselona qani? Kalbi bo'sha bo'zildi. Ikkinchi taym. 2-0. Paxtakor oldinga. Bitta chiriq hem bitta gol bilan chiriq. Ana umadan. Vada baleti. Vaqa ekanda bu endi. Ey, qo'z Paxtakor bitta gol ursa qichqirmagan ko't. Nima dedi? Baqirmagan ko't gol bo'lsa, eshitdingmi? Qichqiriq, yaxshi. Unaqa chapang voleybolga ham zo'r, futbolga ham. Bekor turmay Aljon. Islomni cherdi o'rganadi. Qayerdan kelyapsan? Ha? Eng tosh Suriya ya. Rahmat ya. Jim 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 jim. Qani buni ham qilsin qani. Apay dada. Jim qani har xil gap gapiraverma. Qo'y baring. Xo'p, to'g'ri, to'g'ri. Qo'sh, qo'sh. Yo, tek qimillatma. Ochilma, qorning ochilib qolibdi-ku. Issig'ingmi o'g'lim? Ha, cho'shmi? Bo'l. Qo'sh. Qorning maykangni burgini ichiga tiq. O'g'lim, shuni maykasini tiqib burgini ichiga. Молодец! Рӯзбе аби мегӯ диханка надорад чанд қа медавад. O'zimizni bachalarga shuni tushuntiringlar, taylasa ushlab olmasin yana zingillab. Diga chiqa tezar, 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 tezar. Shuni mana bu yoqqa o'tir, mana baqalashgan ustiga o'tir. Tez. Shu es bilan o'sha bola ham chopibdi. Tozami yo'qmi? Toza edi. Be, ichsin keyin o'tirasan. Давай, давай, Paxtakor. Paxtakor. Ha, ha. Oh, bilan. Ya sapayirni kenar tenga tupi oldi o'sha. Paxtakor ham charch qoladi. Bizni bachalarga bular quvvat bera olmaydi. Paxtakor ham quvvat bera olmaydi. Ha, ku. Vicdanı bizni komanda alaya komanda. Vicdan bilan buncha o'ynayapti. Bizni komanda bir yenga uradi. Чӣ парту хато кард мега. Дига чанд қай партия қадр намедурам меёрам. O'ynama suvga. Paxtakor bilan o'ynadimi? Yarim bir saat 3 tane. Yo'q. Bizni bachalar urar ekanlar. Ular charch qo'llik chiqardi. Umarjon rafti. Rafti Umarjon. Qanday qildi? Давай, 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 chiriqqa, chiriqqa. Gol! To'p baqirmaysiz. Ko'rdirsa kamera ko'rmaydi. Stolganlar yaxshi uradi. Onda voleybol şimdi yakın şimdi. Mo yakın şimdi. Kunteoka. Kunteoka. Kunteo nomatka. Xotinlar. Qani baqiramiz. Ushla. Yakım chusku shit duyum moshit aka. Sola. Naymanlar ketdi o'yinni. Naymanlar birinchi bo'ldi. Yo'q, Selset bo'yicha deydi. Ana sariqqa ochgan. Bor ekan-ku bola. Bor ekan. Tanglashga chunga qo'ygan. O'zimizga. 3 ta o'yinga birinchi marta chiqarib. Ikkita chiqardi. Chiqardimi? Birinchi o'zimiz ko'rdik. Ana. Biraz Ey, o. O. Qara, Elimizda qarang. O'zimiznikilar yugurmaydi. Mana shu ana shuncha o'ynayapman. Просто yomon qara qara. Hozir qara to'xtatish kerak. Shu ham zo'r o'ynar ekan shu Mullo. Ha size ne koydu? Jamshid komanda xubun megan ekan. Kim aka shu yaxshi? Ey ofsayd! Ey ofsayd ey! Ofsayd abi, ofsayd abi. Ana shu menga o'xshab hech ko'rinmaydi bu. Sochiga shapka kiygan. Tamam, oradan yuguradi. Yana pisar qilmasdan gol urma yo'q. Narsam navbat saqlayapti. Tepish kerak. Ustalba ham yomon tushgan ekanda. Ha? Ustalba yomon tushgan ekanda o'sha. Salbani olsa, shu shuni sursa bo'ladi. Bitta sursa bo'ladi, mana bu taraf. Görün, görün aka. Qayerga ketdi? Ey, qayerga ketding ey bachcha? Bo'lgan shu bo'ladi. Hop, ketdi. Davay hamma chiribdi. O молодец, бля, как. Kepkayni olib o'ylaydi. Döpti tevadan keladi, qari ko'ra olmaysiz. Shirki bizdan jo'q shunday bo'lgan. Loy bo'lib ketdi. Qarang. Vo. Ha, o yomon tushdi o'zi. O'yin, o'yin. Yana. Yomon tepdi uni. Chiroyli tepdi uni. Men ham chapda ham. Men döpti qilay Döpti yug'anlar bo'lgan ha. Yo'q, o'zini ham avaylar ekan, turib chiqqan. Yo'q, döpti Biladan qanday tepki? Haqsi o'ynamaydi, qara, sakrab o'tib ketadi. Siz döptisiga oyoq qo'ysa qayda o'rilmaydi. Bittasi yururdi, kattasi ham. Samson bo'shadi. Вообще deb Bir oyoq qo'yib ketadi. Ahmed ya bozi shmo ibod namekora boz jamoa durava. Kichik ya. Ikkita shunaqa match o'zbekistonga teng. Diyan kaman nerede? Murod Husayn. Bida. Yomon skor tezda. Tep, tep. Islom yomon tez. Jasur, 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 Jasur. Islom zimmerdi uni. Sokin zaştan hep chiroyli oldu. 70 yugurar. Ne 70 olmaz. Ey yo'q, ey o'ttiz. Shuncha uradi. Qarang sen yo'q, ey 70 20 30 man, 30 man yuguraman. G'ayrat qilsa 40 yuguradi. Hayotda yugurolmaydi. O'lmisham yugurolmaydi. 40 degani 40 degani 1 metr 1 minutga 400 kilometr yurish kerak. 400 metr. Ha. Qayerdan yuradi? 1 sekundga 4 metr yurish kerak-da. Jiyanim falan zo'r bo'ldi. Yursa bo'ladi, 40 qiyin. Mana gol. Bu ham yomon ekan. Ikkita alla yana shu o'yinchilari. Tak, 40 minut bo'ldi, 2 taym. 10 minut qoldi. Oh. Ketdi, ketdi. Arqaga berib yubor, ha. Shuri! To'p taslim nafta. Sal bo'lsa o'tsa olib ketardi navbat. Yetolmardi. Yutdi ko'p o'yna. Yanvar yutdi. Mana shu yaxshi o'ynar ekan. Gol, davay, davay. Barataga urolmadi bilan. Do'pni qanday to'xtatadi? Chutki to'xtatadi, ha? Qarang, qarang, ketdi. Nurdin abi, Nurdin. Do'pni ovozi ham chiqmaydi. Qo'y. 5 minut davom etgan. 42 minut qolgan. 42 43 minut bo'ldi. Nima? Gap sizlarga, Markaga boravering. Next 2 boruvdik. Yo'q, men ular bilan, Tiko bilan. Sen boruvdingizmi markaga? O'dalar. Bir kun turdingizlar. Sen bormading, nima edi? Next 2 oldiga anavi Husniddin nima uchun edi? Mana sher kelgan bo'lsa kerak futbolga. Boshqa. Boshqa bo'ladi. Nima sherda? Offside. Boruvdingiz? Qanday bo'ladi? Bo'lmadi. O'zi biladi. Chopmar ekan, yomon ekan, devor ekan. Oh. Hamma shunaqa qilishni o'rganibdi. Sal bo'lsa dumalaydi. Kecha shurik o'rgatdim, ha, qani shunaqa. O'g'lay yotuvdik. Bitta qildirishim. Bitta men bitta qilaman. Bitta sen qil. Jam oladi. Bitta qil. Anjada kelyapsizmi? Sen bitta qilaman deding. Men bitta qilaman. Men telefon beraman. Qay bitta bir marta qil. Arriq bo'lmasa bular shishma, ariq. Habit turay o'ldir degan yo'qim yani. Bilat bayva o'tdi. Ajam shu. Barva qayt etdi. Yetadi. Qayerga yetadi hozir? Agar bizga bunaqa hujum qilmasak, gol uradi hozir. Ikkinchi taym Vijdanov yaxshi o'ynayapti. Birdan ko'ra. اومد رفتی اومد اومد. Voleybolga boradi. Qaramay taylardi ham bu man. Qara qanday qiladi. Qara. Qara. Luka bo'ldi. Qara, qara o'yin. Ro'ziboy ekan o'ti. Молодец! Endi oldim o'sha tursang uraversa u. Shuni qarang. Shuni san spikli qilib qo'yish kerak. Uni ko'tiga zo'rroq odam qo'yish kerak. Fidola kerak. 5 minut Firma shunga boradi, bachora farbi, panda xudoga Tendan do'ppini ushlaydi, sarushda cho'g'i. Shu ushqo'ga metkomdi. Ibot metrlamaydi. Mana sudya metrlab qarang. Gol. Tamom. 2-0 tamom o'yin. Bizdan tabriklar. Ha, bitta qarshi cho'laylik bitta.